hurmatli yo'lovchilar va poytaxtimiz aholisi endilikda avtobus saloniga uning old eshigidan haydovchining yonida o'rnatilgan maxsus validator va qurilma orqali yo'l haqi uchun to'lovni amalga oshirgandan so'ng kirishingizni hamda avtobusdan tushayotganingizda orqa eshiklardan foydalanishingizni so'raymiz ushbu qoida yo'lovchilarimizga qulaylik yaratish va transport madaniyatini shakllantirish maqsadida joriy etilmoqda kuni kecha tosh shahartrans xizmat aksiyadorlik jamiyati axborot xizmati tomonidan hali ko'p vaqt o'tgan qaramay shahrimiz yo'llari bo'ylab qatnayotgan ekologik jihatdan atrof muhitga bezarar iqtisodiy tejamkorligi bilan qulay jamoat transporti sanalgan yangi elektrobusda yo'lovchilarning doimiy qatnovlarida qulaylik yaratish maqsadida yangi qoidani e'lon qildi aynan ushbu qoida yo'lovchilarga qanday qulaylik tug'diradi toshkent shahri bo'ylab harakatlanayotgan aholiga xizmat ko'rsatuvchi elektrobuslarga yo'lovchilarning chiqib tushlari uchun yangi qoida joriy qilinmoqda endilikda yo'lovchilar old eshikdan chiqib o'rta va orqa eshikdan tushishlariga to'g'ri keladi xo'sh bu yangi qoida yo'lovchilar oldida majburiyatga aylanmoqdami yoki biz bunga mutaxassislarning o'zidan aniqlik kiritamiz mana xabaringiz bor poytaxtimiz bo'ylab harakatlanuvchi elektrobuslarning ayrimlari, ya'ni 51 sonli avtobus elektrobus yo'nalishimizga mana bunda yorliqlar yopishtirildi yangi tartib yangi qonun qoida joriy etildi bundan asosiy maqsad jamoat transportida harakatlanuvchi yo'lovchilarimizning harakatini to'g'ri tartibga solish hamda transport madaniyatini yanada oshirishga xizmat qiladi degan maqsadda joriy etyapmiz bunga ko'ra elektrobus salonlariga faqat old eshiklardan to'lovga yo'l haqi uchun to'lovni amalga oshirgandan so'ng kirishlari va o'rta va eshiklardan tushishda foydalanishlari kerak bo'ladi bu barcha rivojlangan mamlakatlarda joriy qilingan tartib qoida hisoblanib ularda o'z samarasini ijobiy samarasini berganligi sababli bizning mamlakatimizda ham ushbu tartib qoida joriy etilmoqda ushbu tartib qoida uh, transport madaniyatini oshirib yo'lovchilarimizga faqatgina qulaylik yaratadi degan umiddamiz sababi bizga uh, ma'lum bir vaqtlarda har xil murojaatlar takliflar kelib tushgan unga ko'ra mana shu elektrobus avtobus salonidan tushayotganda chiqayotgan yo'lovchilar o'zaro bir birlarini bir uh, birlariga -bir hurmatsiz har xil ko'ngilsiz hodisalar turtinishlar bu oqibatida yiqilib shikast yetgan yo'lovchilarimizni ham uchratganmiz ana bu tartib qoida yo'lga tushgandan so'ng ana shunday ko'ngilsiz voqealar bo'lmaydi degan umiddamiz sizlar bilan birgalikda yo'lovchilarimiz yo'l haqi uchun to'lovni amalga oshirishlari uchun o'rnatilgan maxsus validator va qurilma bilan tanishamiz marhamat Uh, transport kartasidan foydalanmaydigan yo'lovchilarimiz ya'ni, yolo yani kam hollarda transpr jamoat transportidan uh, transport foydalanuvchi yo'lovchilarimiz uh, bilamizki hali hamon naqd pulda uh, to'lovni amalga oshirishadi ular uchun maxsus mana shunday qurilma joriy etildi unga ko'ra ular naqd pulni haydovchimizga topshirishadi va haydovchimiz maxsus knopkani bosgan holda ularga mana bunday chek uh, chiqarib beriladi bu chek bilan yo'lovchilarimiz bir martalik uh, jamoat transportidan foydalanishlari va salonda xohlagan kerakli joylarga o'tirgan holda va kerakli bekatda o'rta va orqa <laughs> eshiklardan tushib qolishlari mumkin ushbu ellik birinchi sonli avtobus yo'nalishimiz elektrobuslar o'n ikki o'n besh daqiqa oraliq <laughs> interval bilan harakatlanadi uning eng tig'iz paytlari ya'ni ertalab ishga boriladigan va ishdan qaytadigan paytlarda yo'lovchi oqimi ko'p bo'lishi barchamizga ma'lum mana shunday vaqtlarda ushbu yangi tartib qoidalarga asoslan haylovchilarimiz harakatlanishi uchun ya'ni oldi eshiklardan kirib o'rta orqa eshiklardan tushishdan foydalanishlarini yo'lga qo'yish maqsadida maxsus nazoratchilarimiz endilikda mana shunday oldidan kirishlarini va yo'lovchilar o'zaro bir birlarini hurmat qilgan holda oldi eshiklardan kirib to'lovni amalga oshirib avtobus elektron saloniga kirib joylashishlari haqida og'zaki va tushuntirish ishlari olib borilmoqda bu barcha yangi tartibga yo'lovchilarimiz o'rganishlari uchun ma'lum bir vaqt kerak bo'ladi shuning uchun yo'lovchilarimizdan ham iltimos qilib qolar edik ushbu yangi tartibni to'g'ri qabul qilgan holda endilikda ana shu tartib qoidaga asosan harakatlanishadi va o'zaro hurmat bo'lsa oldi eshiklardan kirayotganda ham barcha yo'lovchilar men o'ylashim bo'yicha hech qanday tirbandliklarsiz belgilangan vaqtda avtobus sanog kirib joylasha olishadi mana ko'rib turibsiz 51 avtobus yo'nalishi Aloy bozori bekatda turibdi e, soat 12:15 daqiqani ko'rsatib turibdi de. demak bekatga yana keyingi avtobus e, necha daqiqada yetib kelishini kuzatamiz mana biz kuzatishda davom etyapmiz o'z manzili bo'ylab ikkinchi avtobusimiz ya'ni 51 yo'nalishdagi avtobus aloy bozori bekatiga yetib keldi ayni daqiqada bizga mutaxassislar bergan ma'lumot bo'yicha 12:31 da yetib keldi demak mutaxassislarni bergan ma'lumoti to'g'ri bo'lib chiqmoqda oldidan chiqamiz oka oldidan tushish faqat o'rta va orqa eshiklardan bu qoida yangi qoida bo'yicha yangi endi anaqaga kirgan odamlar bo'lsa ularga tushuntirish ishlari olib boryapmizki nima deydi oldi eshikdan chiqib to'lov qilib va orqa eshikdan ikkita eshikdan tushib ketishni anaqa qilyapmiz Ee, bu qoida uh, yo'lda ketayotganda har bitta останovвка to'xtaganda vaqt tejaladi va manzilingizga tezroq yetib borasiz deb anq tushuntiryapmiz tushuntirish ishlari og'zaki ham aytilyapti ham video ko'rgan bo'lsanglar video rolik bilan ovoz anaqa bilan kalonkada yetkazib beryapmiz iloji boricha yo'lovchilarimizga qulaylik yaratish maqsadida yaxshi bizga qulaylik bo'lgan tomonlari konditsionerlik birinchi eshikdan chiqsak orqadagi eshiklar bilan tushishimiz oson bizani unaqa yig'ilib qolmaydi keyin to'lovlari ham yaxshi tozalikka e'tibor qilishimiz kerak ana bu har xil vlажный qog'ozlarni tashamasin biletlarni tashlamaslik kerak chunki bizaga shuncha sharoit yaxshi bo'lgan sari biz ham shunchalik tozalikka e'tibor qilishimiz kerakda ellik birinchi avtobusda o'tiraman shusundan bemalol oltinchi kvartalga yetib kelaman yarim soat uzog'i yaxshi yurishadida bular man agar boshqa avtobuslarga chiqsam ularda ko'proq vaqt ketadi chunki ular skameykasiga nisbatan ko'p yanada odam olishadi a bular shu sкameykani o'zi yetganicha bo'ldi yuramiz toza eskidan o'zi bo'lgan narsa talab emas bu qonun qoidasi desa ham bo'ladi chet ellar bilan solishtirgan bo'lsanglar hammasi oldan chiqib ham qulay ham urilmaydi. bu zamon talabiga mos ravishda ketyapti misol uchun o'zingiz ham chiqsangiz plastik ko'rasiz to'lov bor xalqni o'zi nazorat qiladi yo'lovchi bir <laughs> biriga o'zi qarab turib nazorat ham kerak emasda ishonch bo'lishi kerak yuqoridagilar o'ylab qilgan bo'lsa kerak hamma narsani bir tomondan bu o'sha odamlarni tushib chiqishiga qulaylik yaratilishi kuzatilishi mumkin bu narsada hamma oldindan chiqib orqada turadigan bo'lsa birinchidan shu avtobus haydovchilarga tuktachilarga ham yo'lovchilarga ham qulaylik yaratiladi deb o'ylayman yo'lovchilar bu narsaga oldin ko'nikib olishi kerak hozirgi holatda bilamiz o'rganib qolgan eshik ochiladi eshikdan chiqadi eshikdan tushadi vaqt o'tgan sar tartib joriy qilingandan keyin hammasi iziga tushib ketadi masalan olikyo'l chiptalari bor yoki bir xillar naqd pul orqali bir xilshatplastik kartalari nima deydi o'shandan pul to'lash lekin bu narsa ishchi kuchini kamaytirishga olib kelishi kerak emas masalan to'liq biz raqamlashgan tizimga o'tganimiz bilan o'sha chpar chiptachilarni ish o'rni bo'shab qolishi kerak emas bu narsa bilan a shu narsa orqali oila boqadi ro'zg'or <laughs> ro'zg'or qiladi issihati zaradgor bo'ladi avtobus yangi avtobus yurishlari yomon emas haydovchilarga ham qulay yo'lovchilarga ham qulay bir kunda uch yuz ikki yuz yigirma kilometr yurishga yetadi bemalol aynan endik birinchi avtobus nechta avtobus qatnayapti yettita avtobus ko'rib turganingizdek har bir elektrobuslarda old eshikka yashil o'rta va orqa eshiklarga qizil belgi yopishtirib chiqilgan bu belgilar aynan yo'lovchilarga chiqib tushishlarda ko'rsatma sifatida ham eslatib turadi